Otajonisiga aytilayotgan joylar. Otajoni, endi siz ham qayda o'tasiz? Mana kelin kuyovlar uxlab qolsa, "Tur, endi 3 bo'ldi, eshik shipir", deb uyg'otasiz. Bir yil o'tib Alloh o'g'ildir qizdir umri bilan, rizqi bilan farzand bersin. Yelkangizdan nabiralar o'ynatasiz. Ulug'misin giyovalar, ulug'misin, ulug'misin giyovalar, ulug'misin, ulug'misin giyovalar, ulug'misin, ulug'misin giyovalar, ulug'misin. Uylanyapsiz, davron suring. Mana uylanmagan 5 bo'ydoqqa qarab yuring. Kamerachi aka, rosa to'sayapsiz meni-da. Umuman kuyov bolani ko'rsatib demayapsiz, to'g'rimi to'g'ri. Kuyov bola, uylanyapsiz, davron suring. Uydan uylanmagan bo'ydoq do'stlaringizga qarab yuring. Yo'q bo'lib ketmang oshga, go'shtga, shashlikka, baliqqa, qanotga. PlayStationdan bormi sizlarni haliyam? Kontrga ham ko'p. Ulug'usin kuyov bola, ulug'usin, ulug'usin kuyov bola, ulug'usin, ulug'usin kuyov bola, ulug'usin, ulug'usin kuyov bola, ulug'usin. Gap bu hozir ertaga deb hisoblang. Qorong'u ham tushmay buncha imillaydi. Voy, Islomjonni yuraklari jimirlaydi. Qorong'u ham tushmay buncha imillasa, do'stlaringiz uyga ketmay imillasa ertaga. Pardalari qillaydi. Ulug'usin kuyov bola, ulug'usin, ulug'usin kuyov bola, ulug'usin, ulug'usin kuyov bola, ulug'usin. Nima bo'lsin? Kuyov bola qulluq bo'lsin. Siz bosib kirgan uylar bolaga baxtga to'lib xildor bo'lsin.